Bugün koronavirüs infeksiyası anıqlangan şahslarını davolash işleri tizimli ravishda yo'lga qo'yildi deyishimiz mumkin. Joylarda tashkil etilayotgan taqsimlash markazlari vaqtinchalik shifoxonalarini bu kabi ishlarga misol sifatida keltirishimiz mumkin. Hamkasbimiz Ruxsor G'afurova bugun poytaxtimizdagi O'z Expo markaz pavilyonlarida tashkil etilgan taqsimlash markaziga kirdi. U yerdagi bugungi holatni kuzatdi, shifokorlar va virusga chalingan bemorlar bilan muloqot qildi. Maxsus taqsimlash markazining asosiy darvozasi yonida mana shunday tez tibbiy yordam mashinalari joylashgan va o'z mashinasida keltirilgan bemorlar aynan mana shu tez tibbiy yordam mashinalarida shifoxonaga kiritiladi. Aynı daqiqalarda ham maxsus taqsimlash markaziga yana bitta bemor olib kelindi. Uning umumiy holati zudlik bilan aynı daqiqalarda tekshiriladi. Bu chol 3 kun 4 kun oldin bular xronik alkogolizm bilan stradat qilganlar. 3-4 kun oldin bular yo'qolib ketganlar. 4 kun o'tgandan keyin o'g'il qizlari topib kelgan, mana shunaqa ahvolda. Hozir danny moment состояниесi средней тяжести, сатурация 90, аускультативно eshitganimda totalniy protsess o'pkada boshlangan. 23-iyulda faoliyatini boshlagan markazga shu kungacha 2000ga yaqin bemorlar murojaat qilishgan va ulardan 1000dan ortig'i sog'aygan va 50dan ortiq og'ir bemorlar Zangiota shifoxonasiga joylashtirilgan. Meni qo'limdagi mana bu kichkina uskuna pulsatsiya deb nomlanadi va u o'pkani kislorod bilan qanchalik darajada to'yinish holatini aniqlab beradi. Marhamat, bu haqida tushuntirib bersangiz. Bu asbobimiz demak pulsatsiya deydi. Bu bemorlardagi demak aynan pnevmoniya kasalliklar, o'pkani kasalliklarda aniqlanadigan moslamamiz. Menda bir o'lchab ko'rsak bo'ladimi? Mayli, bemor. Tak, mana sizga demak, uni saturatsiya deydi. Bu o'pkani kislorod to'yinishini saturatsiya demak, yuqoridagi ko'rsatkich 99, bu sizda normal natija. Keyingimiz pul, pulsatsiya. Organizmdagi puls anaqasi. 89 bu ham normal natija ko'rsatyapti sizda. Sizda hozirda biron bir hayotga xavf soluvchi alomatlar yo'q sizda. Shifokorlarning aytishicha, markaz ochilgan kunlari kuniga 200 dan ortiq bemorlar kelgan bo'lsa, ayni kunlarda ularning soni 150 ga yaqin bo'lib, murojaat etayotganlar soni bir muncha kamaygan. Bugun kun davomida hozir bu zayafkamiz bizani 10-chi zayafkamiz. 10 ta zayafkadan 2-tasi somatik kasal bo'lsa, qolgan 8-sini biz gospitalizatsiya qilamiz COVID bilan. 2-chi chislada ishladim. Sutka davomida 19 ta 18 ta mashinamizga 310 ta zayafka o'tdi. Xo'p, undan bir hafta oldingi dannaga nisbatan 150 tagaga sutishni zayafkani soni kamaydi deb xursand bo'lishdi. Qanchalik kayfiyatingizni ko'tarib yursanglar, shuncha immunniy sistemangiz krepki bo'ladi deyshti. Har bir zayafkadan keyin musiqa bo'lsa o'ynaymiz, o'ynab kulib smena o'tkazib ketyapmiz. Xudoga shukr. İlayım, yuqtirmadik, bir yog'iga ham yuqmasin, yesanama o'tkazib olaylik karantinlar. Bu yerda davolanib, sog'ayib, uyga ketayotgan hamyurtlarimizning quvonchi cheksiz. Medbrat, sanitar, hammasiga ta'zimdaman qildi. Men endi juda og'ir ahvolda kelmadim. Vaqtida ulgurimman, xursandman. No doktorlarni bu tashabbusiga qoyil qoldim. Chunki juda yaxshi qara, guruhpa zo'r. Doktor, medsestr guruhpalarga gap yo'q. Men juda xursandman. Shunaqa anaqalarimiz borligidan. Oltin boshi omon bo'lib, oltin qo'llari hech qachon bularni charchamasin. Men faqat shuni istagidaman. Juda shoshayapsiz uyga. Boy shunaqa anaqa bo'lib ketdim, bolalarimni sog'inib. O'shaning uchun. Rahmat sizlarga, hammangizga rahmat. Maxsus taqsimlash markazida hozir ham 3 smenada ish tashkil etilgan. Biz barcha shifokorlarga ishlarida kuch-quvvat tilaymiz. Ruxsora G'afurova va Sirojiddin Hoshimjonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.